Agarda mashmala tok bilan bitta urganda tushib ketadigan bo'lsa, har 10 qop uchun sizga bonus sifatida bir qop me'mor kafilnikiga beriladi. Ko'rdingiz? Molotok sinib ketdi, lekin kafelimiz joyida qoldi. Bunday natijaga qanday erishish mumkin? Agar siz me'mor plichniklardan foydalansangiz, albatta sizning ham devoringizda kafellar shunday baquvvat va zabardast turishi mumkin. Bu klayimizning ustalar uchun yana bitta zo'r foydali tarafi bor. Har bitta qop ichidan pul mukofoti va alohida yig'iladigan bonus kartalari bor. Bonus kartalarni siz har bitta qopni yig'ib borasiz va yig'gan kartalaringiz orqali siz turli xildagi sovg'alar yutib olishingiz mumkin. Eng muhimi, klientni oldida sizni uyaltirib qo'ymaydigan baquvvat va zabardast mahsulot hisoblanadi. Ushbu kafel klayni qayerdan olishingiz mumkin degan savollarga nomer qoldiraman. Ushbu nomerlar orqali bemalol aloqaga chiqishingiz mumkin. Sizda ham shunda mana shunaqa baquvvat holat hosil bo'ladi.